Koronavirus Xitoyning Uhan shahrida paydo bo'ldi. Endi dunyo bo'ylab tarqalmoqda. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti uni pandemiya deb ta'rifladi. Pandemiya nima? Pandemiyada kasallik keng geografiy hududga tarqaydi. Katta sondagi aholiga yuqadi. Pandemiya yangilik emas. Ispan grippi. 1918-yil ispan grippi dunyo bo'ylab 50 million kishini o'ldirdi. Qurbonlar asosan yoshlar, 15-34 yosh orasidagilar. Osiyo grippi. 1957-yil Singapurda tarqaldi. 1 million 100 ming kishini o'ldirdi. Gonkong grippi. 1968-yil Gonkongda 500 ming kishini o'ldirdi. U Osiyo va Yevropaga tarqaldi. Vietnamdan qaytayotgan AQSh askarlari yuqtirishdi. AQShda 10 minglab odam qurbon bo'ldi. Cho'chqa grippi. 2009-yili cho'chqa grippi 200 ming insonni qurbon qildi. Boshida Meksikada paydo bo'ldi. Bu virus cho'chqalarda uchraydi. Grippdan qurbonlar soni umuman oz. VIH yoki polio virusi halokatliroqdir. VIH va AIDS. 1981-yili Amerikada paydo bo'ldi. Dunyo bo'ylab 75 million odamga yuqdi. 32 million odam qurbon bo'ldi. Koronavirus hozircha minglab odamlarni qurbon qildi. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotiga ko'ra, unga qarshi keskin kurashish vaqti keldi.